sizlar o'ylamanglar, hamma ko'rib. Hech kim menda janjal qilayotgani yo'q. Ashiga turib dardlaringni aytaveringlar. Yetib boradi u yetayotganiga. Patologi yo'q uyda o'tiribman. Agar xohlamasangiz, ishonmasangiz, yuring ko'rsataman shu yerda. O'tgan yilning sentyabr oyida xorijga ishga yuborish kafolati bilan 1200 nafarga yaqin o'zbekistonlikning har biridan ma'lum miqdorda 35 million so'mga qadar mablag' olgan, ammo shartnomalarda ko'rsatilgan va'dalarni bajarmagan Human xususiy bandlik agentligi rahbariga nisbatan jinoiy ish ochilgan edi. 27 yanvar kuni ushbu agentlik rahbari Shohnur Fayzullayev ustidan sud hukmi o'qildi. Sud uni 10 yilga ozodlikdan mahrum etdi va Fayzullayevga 1080 nafar jabrlanuvchiga yetkazilgan qariyb 22 milliard so'mga yaqin mablag'ni qoplab berish majburiyatini yukladi. Sud qarorida undirilgan mablag' odamlarga teng miqdorda taqsimlanishi aytiladi. Bir necha oydan beri davom etib kelayotgan ushbu mojaro jabrdiydalari xorijga ketish niyatida qo'lidagi oxirgi so'mini Fayzullayevga bergani, endilikda esa moliyaviy jihatdan butkul qiynalib qolganini aytadi. 60 dan ziyod jabrdiyda tegishli davlat organlaridan tinch norozilik namoyishi o'tkazishga rasman ruxsat so'rab, 28 yanvar kuni poytaxtning markaziy mustaqillik maydonida yig'ildilar. Namoyish o'tkazish so'roviga rasman javob berilmagan bo'lsa-da, rasmiylar odamlarni tarqatishga urinmadi. Xo'sh, odamlar nega sud hukmidan norozi? Mana bugun biz mana shu yerda yig'ilishimizni sababi hamma jabrlanganlar, mana shu yerda o'g'il-qizlar hamma. Ammo biz mana bir yildan beri aldanib kelyapmiz. Bizni pulimizni olib, bizni jabrlantirib, bu bolani 10 yilga qamatgan o'sha bolani nimasidan norozi bo'lib keldik. U bolani qamashdi keragi yo'q edi. U bola albatta bizning pulimizni qaytarib bersin edi. Ha, pul mana 1 yil bo'ldi. 13 million pul to'laganman. Har oy 200 dollar protsent oborib beryapman. 1 yildan birin pul beraman. Oilamni boqolmayapman. Oilam qiynalib qolyapti. O'g'lim kasal bo'lib qoldi. Buni badalini kim to'laydi? Kim? Aytinglar menga. Meni prezident qabuliga qabul qilishini so'rayman. Mana shu yerda turgan bolalarimni nomidan so'rayman. Mana shu yerda turganlar hamma odamning maqsadi hamma sotdan norozi, sot qaroridan. Nimaga? Chunki sotni birinchi boshida, birinchi sotida bizaga aytishdiki, 6 milliard 200 million qanchadir pul topildi. Lekin hozir sotda o'zi yakunida kecha bo'lgan sotda aytishdi 1 milliarddan ortiqroq faqat. Nimaga qolgan yana 5 milliard pul qayerga ketyapti? Yo, biz sotni qaroridan norozimiz. Biz uni qamalishini xohlamaymiz. Nimaga? Bizga qamalishidan hech qanaqa foyda yo'q. Bitta narsada hech kim agar oilaviy sharoiti yaxshi bo'lsa, chetga ketib pul topaman demaydi. Mana biz hozir Mustaqillik maydonida o'tiribmiz. Nimaga? Kelsin, ko'rsin, bizani hozir shu yerdan hamma ketqizib yubormoqchi. Nimaga? Men bir tinch bo'lsa, hamma yoq tinch bo'ladi. Bandlik agentligiga biz 23 million pul topshirdik. Bu pulni ham misol kelib surishtirganmiz, litsenziyasi borligini, bu tashkilot qonuniyligini aytishdi. Shu asosida biz xo'jayinim bilan maslahatlashdik, keyin uyga bordik-da, bu yerdan yaxshi ish topa olmayapmiz. 4 ta bola bor, boshqa bor. O'shancha 2 xona domda o'tirardik. Uyni sotdik-da, yarimini olib kelib Humom agentlik bankda 23 million to'lov qildim. Suddan ko'p narsa umid qiluvdik. Biz foydamizga nima bo'ladi, lekin pulimizdan qaychidan umuman daray yo'q. Bundan keyin mana qish kuni bu yerga kelib ketish ham oson bo'lmayapti. Birinchidan, ash 4 ta bolani rizqini qiyib yurib, men yo'l kira qilib, boshqa qilib kelib ketyapman. Xo'jayinim endi bu yerda ish yo'q bo'lgani uchun Qozog'iston nimasida ishlayapti. Oyiga 2 million, 2.5 million pul olib keladi. 4 ta, 6 ta odamga u hech narsa bo'lmayapti. Vafshi qiynalib ketdik. Biz buna bo'lishini bilganda men uyimni sottirmasdim. Qizim, eng katta qizim 16 yosh, kichkinasi 4 yosh. Ana mana deganda o'qishga kirgizishim kerak ularni ham. Oilaviy ahvolimiz qiyin. Ro'zg'orda mana hech nima yetkaza olmaymiz. 3 ta farzandim bor. 2 ta qariyam bor uyda. Hech qanday nima yo'q, ish joyimiz yo'q. Ishsiz o'tiribdi xo'jayinim ham o'zim ham. Olgan qarz ustiga protsentga olganmiz. Shu xo'jalikda ro'zg'orda janjal nima ko'payib ketdi. Shohnur Fazilayevni qamalishni istamaganmiz. Bizga pulimizni qaytarib berishni istavdik, lekin 10 yil qamoq jazosini berdi. Yana prezidentimizdan so'raymiz, mana shu o'tkazgan pullarimizni qaytarib berishni xohlaymiz. Qiyinroq yashaymiz.
bitta uyda 3-4 ro'zg'or bo'lib yashaymiz. 70 million pul topshirganmiz. Mana hozir pulimizni ola olmayapmiz. Sharoitingiz qanchalik o'zgardi bu pulni topshirib, keyin ola olmaganingizdan keyin? Sharoitim hozir qiyin ahvolda qoldim. 3 farzandim bor. Ya, Rossiyaga ketishim kerak. Pulni ola olmayapman mana. Pulni qarzga olganman. Bitta qarindoshimdan qarzga olganman. Endi qarindoshim har kuni ber qarindoshim bilan aloqa uzilib boryapti kundan kunga. Shuni yordam berishlaringizni iltimos qilaman. Jabrdiydalar ijro va qonun chiqaruvchi hokimiyat vakillari bilan uchrashish hamda muammo yuzasidan parlament nazorati boshlashni talab qilganidan so'ng rasmiylar ularga muzokara o'tkazishni taklif etdi. Ushbu muzokara davomida O'zbekistonda kamdan-kam kuzatiladigan holat, parlamentning har ikki palatasi vakillari odamlar dardiga quloq soldi. Qaytarib bersa, qachon qaytarib beradi? 5 yil qaytarib beradi, 5 yildan keyin. 5 yildan keyin men nima olaman unda? Meni hozir biyasiga bora olmaydigan bo'lam, unda o'zi maktabda o'qiyotgan bo'ladi. To'g'rimi? Oyog'iga yozgi to'pli kiyib qishda o'tkazadi. Kasal bo'ladi u. Kim bunga javob beradi? Mingdan oshiq odamni haqida gap ketyapti. Hozir meni yuragim achimadimi? Meni yuragim achib turibdi. Mana qishda bolamga etik olish kerak, bolamga nima olish? Albatta mablag'siz bu ish bo'lmaydi-ku. Hammani qandaydir bir rejalari bor, bir o'sha mablag' sizlarga hozir suv, havo deb zararligini men his qilib turibman hozir. Shuning uchun hukumat rahbarigacha kerak bo'lsa mana yangi hammasi hali yangi parlament shakllandi, yangi hukumat a'zolari juda katta topshiriq berdilar muhtaram prezidentimiz. Endi bir yo'lini oqtaraylik, qonuniy bir yechimini topaylikda, keyin bir nimani qilaylik. 1200 dan oshiq odam ekan, bir vaqt o'zi bitta firibgar ham nazoratdan qochib, suiiste'mol qilgani va hokazoni inobatga olgan holda deputat senatorlar hamkorligida balkim biz hukumatga bu masala bo'yicha bir murojaat qilib ko'ramiz, sababi va'da berish qiyin masala, chunki byudjet bizni cho'ntakda emas. Byudjetni boshqaruvchimiz bor, bosh vazir bor, u lekin nazoratimiz ostida amalga oshiradi. Shuningdek, uchrashuv davomida rasmiylar mingdan ziyod inson duch kelgan ushbu muammoga 2018 yilda qabul qilingan xususiy bandlik agentliklari to'g'risidagi qonunda mavjud kamchiliklar sabab bo'lganini tan oldilar. Albatta bu qonunning kamchiliklarini biz hukumatda ham, parlamentda ham tuzatish tarafdorimiz. Muhtaram prezidentimiz konstitutsiyani bayram qilish kunida shu xususiy bandlik agentliklari tomonidan qo'yilgan xatolarni tuzatish nuqtai nazaridan mana shu Vazirlar Mahkamasiga topshiriq berdilarki, shu qonun tezroq demak ishlab chiqilib, tuzatishlar, o'zgartirishlar kiritilib, albatta uni xalqqa taklif qilaylik. Keyinchalik bunday xususiy bandlik agentliklari tomonidan kamchiliklar yoki aytaylik xatoliklar bo'lmasin. Mana bugun Human xususiy agentligi voqeasi bo'yicha miting so'rab hukumatga murojaat qilganligimiz bo'yicha ertalab soat 9 da Mustaqillik maydoni bekati yonida norozilik mitingi boshladik. Bu miting bo'yicha keyinchalik hukumat vakillari biz bilan uchrashdi. Hukumat vakillaridan mutasaddi rahbarlarni va eng asosiysi bizni talabimiz bo'yicha deputat va senatorlarni taklif qilishdi. Bu bo'yicha gaplashganimizda o'sha jabrlangan fuqarolarni yo'qotilgan pullarini undirish masalasi asosiy ko'rildi. Bular mana kuyinib, yonib, pishib gapirishyapti mana jabrlanuvchilar. Buni senatorlar eshitdi. Bu bir katta voqea. Biz mana shu miting davomida kuchli bosim bo'lishi mumkinligini sezgandik, o'ylagandik, shunaqa bo'ladi, kuchli bosim bo'ladi deb o'ylagandik, lekin hukumat tomonidan bizga hech qanday bosim o'tkazilmadi. Birga bir ovozdan hukumat bilan kelishgan holda muzokaralar bilan hammasini hal qildik. Pullarni tezroq olib berish yoki byudjetdan bo'lsa ham olib berish kerak bo'lsa shu masalalarni va'da berishdi. Bu va'dalar oldingi safardagi yig'ilishlardagi deb bo'lmaydi deb o'ylaymiz. Chunki Senat bilan parlament bilan yig'ilish bu birinchi marta bo'lyapti. Bu bir endi biz quvonarli holati bosim bo'ladi deb o'ylagan joydan mana ancha bir til topishdik deb o'ylaymiz, va'dalarni berishdi. Bu ancha qonal demokratik jarayonlarga sal yaqinlashgandek bo'lyapti. Endi oxiri yaxshi bo'lsin, o'sha va'dalari ro'yobga chiqishini so'rab qolamiz.